Menga qarama Avguli. Eshitibman bagira. Detski panetka bo'lma. Bu oxirgi o'g'irligimiz. Agar shuni zo'r eplasak, u yog'iga halol yashimiz. Bu yog'iga o'g'irlik qilish ham shart emas. Hamma pul bizaniki bo'ladi. To'g'ri to'g'ri. Menga qara, mabodo esingda, agar qo'lga tushib qolsang, sen meni men seni tanimayman. Shiorimiz ota bitta bo'lgan bilan onamiz ikkita. Baribir o'g'ilingga borasan. Damın katkım geldin, uyumu bu muzeyimi, kottalikini kadar. Bu fenekkeller, kalı boy nasıl ki? Zavut bu zavut, pul zavut. Maya karar, desiz oğul yıkımızı kameralar kopakken, gittik. Ay gerek, düşmez ki. Cinnini dur de bir kadar, lifte çıkamız. Ay yürü çekelim baba. Maya karar, kaldı karak topamız, 50 ton iken. Vay tüze lan opa. Qar bo'l, o'g'ri bo'l, insofli bo'l. Tilla kelmaganmiz, tush oldim, kaltta qidir. Kelmasa o'tmayapti. Qo'ychoqga, atpichat qasi bo'lsa to'g'ri qoladi. Topdingmi? Bu sovuqdan. Barcha topish qiyin kaltta. Ketamiz ham uyga. Emaga qara, boyga kaltta qatga qo'yadi. Bilganimni topardim. Shake that thing, miss. Can I? Yeah, Donna, Donna, Jody and Rebecca, woman get me. Eh, nima gap, o'g'irlik qildim shu mag'lubning gapiga kirib. Yaqinda 3-chi bolam tug'iladigan. Misqollab yiqqan obro'yimni bir teng qildim-u. Mayli, issig'ida joyga borib qo'y qoling. Erim bilsa juda ham qattiq xafa bo'ladi. Xullas biz uyizga o'g'irlik tushdik boya. Pulizga tegmadik, tillizga tegmadik. Mashinani o'g'irlab ketdik, pasport qatta ko'chirib o'tgan ekan. Motor. Obi metroga yetmasdan vijdonimiz uyg'onib qolib. Vijdonimiz emas, vijdonim uyg'onib qoldi. Vijdonim uyg'onib qolib, mashinani qaytarib olib keldik. Lekin olib chiqib ketdik, hech kim bilgani yo'q. Nima xizmat? O'zi uncha-munchaga o'g'irlik qilmayman, lekin mashinangizga ishqim tushgan. Ayniqsa rangiga, salonda umumamni qarangi yo'q. Halol yo'l bilan o'g'irlik qilmasdan shunaqa mashinasi bo'ladimi? Qarang, halol aytganda o'zimga qaytib kelibdi. Aslida o'zi bu mashinani yutuqga qo'yganmi? Givqonsiz. Yo'q, giv emas. Manda biznes marafon, ya'ni 3 kun davomida siz biznes bilimga ega bo'lasiz va birinchi daromadga chiqishingiz mumkin, yoki de hozirgi daromadingiz 3 barobar oshirishingiz mumkin. Marafonda ishtirok etish bepul. Ham marafonda ishtirok etib, umringizni, hayotingizni o'zgartiradigan bilim olasiz. Daromadingizni 3 barobar ko'paytirasiz yoki umuman daromadingizni daromadga kirasiz va mashinaning egasi bo'lasiz. Uning uchun siz bepul marafonni 3 kun tomosha qilasiz va uyga vazifalarni bajarasiz. Voy Alima, o'zimizdan ekan. Siz shunaqa qiynalib o'g'irlikka tushib o'tiribman. Bilganimda marafoningizda qatnashardim. Aytgancha, marafoningiz qatdan topaman. Mana profilimga kirasiz, shaqqa profilimda Telegram kanal bor. Telegram kanalga qo'shilib olsangiz, o'sha yerda tez kunda bo'ladi. Shaqqa deganingiz, yecha shaqqa, o'zimizaniki. Lekin shu bitta iltimos bor. Aytadi o'zi, it bo'lur, eshak bo'lur, aslo bo'lmas odamning marafoningizga chiqishi. Bitta haydab turing. Taksikoz bo'lganman deb mashinangizga. O'nadiyo parisa janidartana. Nadiyo parisa janidartana.